Assalomu alaykum hammaga. Bo'ston avto o'quv maktabi o'z ish faoliyatini boshladi. Bunda bizada A, B, C, BC va C kategoriyalar bo'yicha o'qish bor. Keyin ekspress kurslarimiz ham bor. Siz o'qishni bitirib, lekin права ngizni ololmay yurgan bo'lsangiz, Xudo xohlasa, 15 kun davomida sizga ekspress kurslarimiz o'tib, права olishingizga yordam beramiz. Bizada amaliy va nazariy imtihonlar o'tiladi. Bemalol kelib xayrlashaverasizlar. Bizani manzil Maftuna to'yxonani hamma bilsa kerak. Svetofordan chapga aylanamiz. Xalqlar do'stligi ko'chasida. Bo'ston Lider savdo majmuasi birinchi etajida joylashgan avto maktab ekspress kurslari. Bemalol shu yerga kelaverasizlar, Xudo xohlasa. Shu birinchi etajida telefon nomerlarimiz ham yozilgan. Bemalol xayrlashaverasizlar. Bu kompyuter xonamiz. Bemalol shu yerda o'tirib tayyorlanib, Xudo xohlasa, savol javob bor. Tayyorlanaverasizlar. Bu yerda dars o'tish xonasi. Bu yerda malakali domlalar, Xudo xohlasa, dars o'tib, sizlarga yordam beradi. Shu права olishlaringizda, masalan, shuncha o'qib turib права ni ololmagan bo'lsanglar, ekspress kurslar bor. 15 kun tayyorlaydi. Sizlar права olib, Xudo xohlasa, qo'llaringizni olguncha yordam beradilar. Bemalol qiziqqanlar bo'lsa, xabarlashaverasizlar. Yana bu yerda, yana boshida aytganimdek, A, B, B, C, C kategoriyalar bo'yicha o'qish ham bor, bemalol kelib murojaat etaverasizlar. Короче, siz xabarlashaverasizlar. Bemalol o'zlarimizni Bo'stonda Martina to'yxonadan shunday o'tganda Lider to'yxonani birinchi etajida. Bemalol xabarlashaverasizlar. Shunday.